Rizq Allohdan birodarlar. Hunarimizdan ham emas, otamizdan ham emas, ishxonamizdan ham emas, shepdan ham emas. Kimdan? Allohdan. Sen tirikmisan? Demak rizqing bor. Agar rizqing tugagan bo'lsa, o'lasan. Shuning uchun musulmon odam o'zini xor qilmaydi. Rizq topaman deb shepga, oshnasiga, qo'shnisiga. Meni rizqim Allohning qo'lida. Seni ishxonangda ishlamasam, boshqa yerdan Alloh rizqimni yetkazaveradi deydi.